Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Assalomu alaykum, obunachilar. Yana Xiva jalota gilamlarini yana bir yangi gilamimiz. Endi bu yangi bo'lib yangi emas, sifatli gilam bo'ladi bu. Samarqand sak gilamini Zilli artikulli gilami bo'ladi. Açıq svet döşeymen dedi onlara. Açıq sveti. Taze etiketke Zilli artikulli gilam. Kojalı, saçaklı, eng ходовой gilam bo'ladi bu. Искусственный kamroq, qalinligi zo'r, orqalari клей siz, zal joylaringizga, любой uylaringizga qo'shilib tushadi. Оптом narxlarda berib turibmiz. Bayram arafasi bo'lg'ana, yangi yil arafasi bo'lg'ana, скидка da turibdi gilamlarimiz. Доставка xizmatlari bor. 7-8 xil рисунка si bor bu gilamimizni. Оптом narxlarini aytib o'taman размер lari bilan. 4 5ligi 2 million 900, 3 5ligi 1 million 2 million 750, 4 6ligi 3 million 450, 4 7ligi 4 million, 3,5 6ligi 3 million, 3,5 7ligi 3,5 million, 3'e 4'liki 1 million 700 ming so'mdan. Azizlar, bu gilamni hamma размер laridan bor. 3'e 4, 3'e 5, 4'e 5, 3,5 6, 7 hamma размер laridan bor. Kelsangizlar yo'qlarini oldirib beramiz. Sifatli g'oli dushiman desangiz 7-8 xil рисунка si bor. Zilli artikulli gilam, qalin gilam. Kamida 20-30 yillab sizga xizmat qiladi. Eng ходовой bo'lib turgan trenddagi gilam bo'ladi bu. Samarqand sak gilami. Xiva Jalolota sak gilamlarini kelsangizlar va доставка xizmat qilib beramiz. Xivada joylashgan telefonlarimiz 91 437 75 54. Girib kelaturgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Shunday gilamlarda, yaxshi xushro'y gilamlarda oilangiz bilan, qadrdonlaringiz bilan kutib olsangiz lazim chiroyli bo'lib o'tadi yangi yillaringiz. Xudo xohlasa, yurtimizda tinchlik, xotirjamlik bo'laversin. Yangi yillaringiz muborak hammaniki. Kvadrat metri 145 ming so'mdan. Ko'proq kvadrat oladi ammo yana ham qaytib beramiz. Оптом narxlarga tushirib beramiz, azizlar. Kelaverasizlar.